Aka! O aka! Ha, vahima qilyapsan. Aka, tez eshikni oldiga chiqing. Ish qilib tinchlik bo'lsin de. O, Qalay aka? Qayerdan olding? Arendaga bo'lsa ham bosib yubordim aka. Hamma ro'zg'orga sizga yordam bo'lsin dedim-de. San ham katta bola bo'lib qolsan de. Moroq bo'lsa, tagidan shamol o'tib yursin kam. Ko'rmanasiga nima olib beray? Agar pulingiz bo'lsa, bitta chexol olib bering. Ha, bitta chexol ekan ha. Hali olib beraman. O kattasanli, joylaringda yo'qsanli. E, Ye, san- Jasur, yaxshimisan, nima yuribsan bozorlarda? Esimdosh, necha yil bo'ldi ko'rishmaganimizga. Ha, ukam mashina olgan ekan arendaga. O'shanga bir ko'rmanasiga chexol olib beraymi dedim. E, yaxshi bo'pti. Shunaqa akalar ko'paygani yaxshi.